Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, boqilmoqchi bo'lgan bog'bon akalar. Mana ko'ringlar, haligi o'sha bir necha bora video qo'yganimizdek, o'sha bodamlarimiz mana, xudo xohlasa, chiroyli holatda bo'lib turibdi. Kuzgacha hali ancha katta bo'ladi, mana ko'ringlar. O'ta yuqa po'choq bo'ladi. Haligi pichoq tomoni bunday qilsa ochilib, og'zi ochiladi, juda chiroyli. Juda yuqa po'choq. Bu yerda mana shaftolilar bor, bigment bor, qator. Keyin platina bor, bu yerda platina, ufu bor. Bundan tashqari bu yerda wunderkot o'riklari bor, qandtak o'riklar bor, ikki xil qandtak o'rik bor, 100 kilosi 100 mingdan sotilayotgan qandtak o'riklar bor. U har doim narxi zo'r bo'ladi, sababi o'ta bir nima deydi, o'ta eng lider qandtaklardan hisoblanadi. Keyin yana bir xil o'rigimiz bor, ismidan chiqib qoldi oti, bir yangi o'rik, nima, daftarimizda bor, xudo xohlasa ko'rsatamiz. Mana ko'chalar ko'ryapsizlar, xudo xohlasa chiroyli holatda shakl berilgan, shu 70 ta atrofida, 60-70 qilib shakl berilgan. Mana hozirgi holati mana shunaqa, xudo xohlasa hali noyabrgacha ancha katta bo'ladi. Ko'chalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveramiz. Bundan tashqari gilos ko'chalarimiz bor, uzum ko'chalari bor, 50 xildan ortiq, 60 xildan ortiq. Telefon nomerimiz 91 123 05 50. Bog' qiringlar, bog' boy bo'linglar, ehsonlar ko'p qilinglar. Yaqinlaringga, bog' qilmoqchi bo'lganlarga bir chiroyli qilib bittadan jo'natib qo'ysalaring, layk bosib, подписка qilib, xudo xohlasa yaxshilikka yondashgan bo'lamiz. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, rahmat.